Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Dildoruz kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlarga yoshlikni eslatadigan juda ham soddagina taomlardan biri kartoshka qaynatishni eslatmoqchiman. Hozirgi kunda bozorlarimizda yangi kartoshka chiqib ketganiga deyarli 15 kundan oshdi. 2 hafta oldin ham ko'rgan edim men. O'shanda 20 ming so'm edi. Hozir bugun 6 ming so'mdan oldim. 5 ming so'mi ham 5 ming so'mligi ham bor ekan. Bundan ham maydaroq men sal yirikrog'ini oldim. Kichkina tuxumdan ham sal kichkinaroqlarini oldim. Hozir kartoshkamiz mana qaynab chiqmoqchi bo'lyapti. Rossa yuvdim. Tozalab solsangiz ham bo'ladi. Lekin men po'stlog'ini archilamadim. Sababi qo'lda o'zingiz tozalab yeganingizda boshqacha bir nima deydi holat. Uni ham o'ziga yarasha gashti bor. Bu kartoshkani pishgandan keyin tuz va sariyog' bilan birga iste'mol qilamiz. Kartoshkani qaynatib yana sariyog'i qovurib go'sht piyoz qo'shib qovursangiz ham juda ajoyib mazali bo'ladi. Hozir kartoshkamizni qaynab chiqishini kutamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana qaynamoqchi bo'lyapti. Rosa yuvdim, qayta yuvdim. 15-20 minutdan beri kartoshka qaynayapti. Mana qarang, qanday go'zal bu. Chiroyli bu. Yana 10-15 minut qaynasa, keyin ko'raman pishgan pishmaganligini. Endi yangi kartoshka tez pishadi baribir. Qizlar ertangi qilinadigan mehmonlar kelganda Xudo xohlasa mehmonlarga somsa tayyorlaymiz. O'sha somsa uchun mana piyozlar mana yupqa qilib chiroyli qilib to'g'rab oldim. Maydaladim. Yupqaligi bo'lsa piyozni nima to'g'raysiz. Hali bu yangi piyoz. Tuz bilan bir ezvoramiz. Ertaga Xudo xohlasa hozir buni tashqariga salqin joyga olib chiqib qo'yaman. Mana bunday mana idishga sirli idishga to'g'rab oldim. Ertaga ertalab qiynalmaslik uchun chunki ovqat bor, salat bor, dasturxon bor, uy ishlari bor. O'shalarga ulgurishim uchun bir kun oldin, ikki kun oldin kecha, ya'ni somsani xamirini qildim. Bugun mana piyozni to'g'rab qo'ydim va salqin joyga olib chiqaman. Qizlar, kartoshkalarimiz mana ezilib pishdi, mana yorilib ketdi. Hozir shu kartoshkalarimizni endi mana bunday sariyog' bilan. Bu sariyog'ni bizni Tojikistonga borganimizda ammajon berib yuborganlar. Qoringa solingan sariyog' bu. Mana bu o'zimizni prezident sariyog'i va eritilgan sariyog'imiz ham bor. Xohlagan sariyog' bilan birgalikda iste'mol qilsa bo'ladi. Agar yog'dizdan ko'tarilgan bo'lsa, yangi kartoshkani olib iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Yoqimli ishtaha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar.